Ayta joyda mas ozgina puldan yordam qiling. Qo'ygin puli yo'q o'zi. Puli yo'q bo'lsa ishlasangiz bo'lmaydi, aka. Anqoloding aql o'rgatmagan. Aka, yordam qila qoling. Ay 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 aka. Salfetka. Salfetka bering aka, salfetka bering. Yo'q, salfetka bu o'zingni salfetka. Menda bor aka. Bo'lsa ishlatmaysan. Sotaman aka jon. Oilada boquvchi o'zimman. Sizda elektrokarlaringiz bor, sizlar hausda uylar berasiz. Aka jon, yordam qil, kofe ichaman. Voy voy voy. O'zingni bos, aka. Birinchidan bu mashina meniki emas, elektrokar aristokratlar shouga qo'yilgan. Yo uy, yo mashina. Qachon edi start? Start kunini 2 kundan keyin e'lon qilamiz. Homila mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilishyapti. 130 ming garant berganmiz, 200 ming ajdami, tirik, ana nafas olib turgan odamlar o'tyapti. Biznesi zo'r bo'lib ketyapti. Shu ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilib, homi bo'lgin desam bo'ladi, lekin meni senga kerak emas. Aka, qayerda homi bo'laman? Dadam yetim, sharoitimiz og'ir, uyda 8 kishimiz, aka yosh bola boshimga ko'chadan 5000 ming salvet qolib tushdi. Nolab kiraman aka, yordam qiling iltimos. Bo'ldi, bo'ldi, olamiz. Insofli, diyonatli bolaga o'xshayapti. Mehnat qilyapti, qara. Ola qolaylik bitta-bitta. Nechta pul salfetka? 1.5 million. Akajon, meni qo'shib qo'ygansan u aristokratlar shouga. Ha, boshqami bo'lib turay, ha, bo'ldi aka. Hammas jonli, anu 100% onu 2 kundagi start kunini e'lon qilasiz-a? Anu elektrokar zo'r ekanda. Bo'ldi aka, ishondim sizga, bomba bo'ladi, ishonaman aka sizlarga. He, ish qilish kerak, bugun bor yo'q 50 ta salfetka sotdim.